Nega aynan Aziz va Educationni tanlash sirini aytaman man sizga. Chunki bizda bor natijalar respublikada analogi yo'qdir. Chunki bizda bir oy, 2 oy onlaynda tayyorlangan emas, noldan boshlab mana shu dargohda bir yil ichida yuqori ko'rsatkichlarni, ya'ni eng yuqori ko'rsatkichlarni ko'rsatgan o'quvchilarimiz tahsil olishadi. Tanishing, Odina o'quvchimiz huquqdan 30 dan 30 ishlagan. Umar o'quvchimiz huquqdan 30 dan 30. Hoji Akbar o'quvchimiz huquqdan 30 dan 30 ishlagan. Og'abek o'quvchimiz huquqdan 30 dan 29. Alisher o'quvchimiz huquqdan 30 dan 29. Ziyodilla o'quvchimiz huquqdan 30 dan 28. Jahongir o'quvchimiz, bu hozir bizni eng yaqin shogirdimiz, yordamchimizga aylangan, huquqdan 30 dan 28. Asadbek o'quvchimiz ham 30 dan 28. Bu hali dengizdan bir tomchi. Yuridik universitetda 30 dan 30 ishlab o'nlab o'quvchilarimiz o'qishga kirishgan va bularni hammasi yuridik universitetda va bularni o'ndan biri, ko'pchiligi bu yerda yo'q. Bundan tashqari, Huquqni muhofaza qilish akademiyasini 5 ta viloyatida birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlar ham aynan bizdan chiqqan. Natijalarni bemalol ko'rishingiz mumkin, kelib ham ko'rishingiz mumkin. Sahifamizda ham hammasi alohida закрепить qilib qo'yilgan va bu natijalar bitta markazda, bir joyda yig'ilishi respublikada analogi yo'q hisoblanadi. Siz ham aynan mana shunday natijalarni bunker rejimda o'qib qo'lga kiritishni xohlasangiz, izohlarda "bunker" so'zini yozib qoldiring. Biz sizga to'liq ma'lumotni aloqaga chiqib beramiz va eng kuchli natijalar eng kuchli tajribali metodika yig'ilgan joyda bo'ladi. Biz bilan birga natijani qo'lga kiriting.